घूमते में चंदा है फिर भी है फैला चारों ओर उजाला, होश न खुद कहीं जोश में देखने वाला, होश न खुद कहीं जोश में देखने वाला। घूमते में चंदा है फिर भी है फैला चारों ओर उजाला, होश न खुद कहीं जोश में देखने वाला। Dharma Productions namoyish etadi. Qiyofadosh. O Shankar, o Pashupatinath, o Kalishvati, rahmdil ilohim. Men suygan bandang ekanimga shubha yo'q. Ismlarimiz ham o'xshash. Sen Balinat, men esa Babluman. Xullas, mudoga o'ta qolay. Yoningga bir iltimos bilan keldim. Hamma bu yerga nimadir tilab keladi axir. Bu tabiiy. Sen marhamatli ilohsan. Esingdami, o'tgan gal kokos ehson qildim. Mana shundan keyin ishga kirish uchun tanlovga taklifnoma oldim. Mana u cho'ntagimda. Bugun esa ilohim, suhbatda omadim kelsin deb o'z qo'lim bilan pishirgan noz-ne'matlarni keltirdim. Sen avval ularni tatib ko'rda, keyin xulosa qil. Menday mohir oshpaz 5 yulduzli mehmonxonada ishlashga loyiqmi yoki yo'q? Aytgancha, sevimli kokosini ham olib keldim. Bu siz bo'lmaydi axir. Mana. Bayinatqa sharaflar. Uzr. Pashupatinatqa sharaflar. Yana bo'lmadi. O'zing madad ber. Nega bugun ehsonimni qabul etmayapsan? Avval bunday qilmasding. Balki bugun kayfiyating yo'qdir. Bosh qamoqxona. O'lgani rost bo'lsin. Hey, Patel! Tez yordamni chaqir. Tasvirchi Samir Arya.
İkimiz bir narsani o'ylayapmiz. Men 6 ta o'qizdimmi? Yo 5 ta. O'qim qoldimi? Men ham bilmayman. 6 ta o'qizgan bo'lsam. Omading kelgani. Agar 5 marta otgan bo'lsam. Meni baxtim. Ssenariy mualliflari Robin Bhatt, Akash Khurana, Javed Siddiqiy. Ertaga bormizmi, yo'qmizmi? Zamon notinch o'g'lim. Ha, kiyim boshingni olda, tezroq uyinga bora qolgin. Pulini keyin beraman. Tezroq uyga kirib, eshikni mahkam qulflab olish kerak. Aks holda bironta hech kim yo'q. Iya, stol joyidan qo'zg'abdi-ku. Ey! Kim bor? Deko. Quloq sol. Yaxshisi chiq. Qara, qo'limda haligi o'tkir o'roq bor. Voy! Bebe! Qachon, qanday, qayerdan keldingiz? Nima? Hozirgina poyezdda Jalandardan keldim. Kelganingiz juda yaxshi bo'ldi, xudoga shukr. Shunday deya. Rosti kelishingizni bilardim. Ha, meni ko'rmasangiz 3 kundan ortiqga chidolmaysiz. Shundaymi? Hay. Bir solaymi? Yo'q. O'zing mensiz hatto bir kun ham yasholmaysan-ku. Mensiz hech ishing bitmaydi. Juda to'g'ri aytdingiz. Xafa bo'lmang dedi. Menga qara qoling. O'g'irgina ekan. Bebe, meni quchoqlang. Bola qoling. Bola jonim. Bebe, voy, bo'ldi qiling, bebe. Qitag'im kelyapti. Ayting-chi, bebe. Ha. Shu ko'zini nima keragi bor edi? Olmadan ishlab ol. Yaxshi. Mabodo otamni izidan borib polvon bo'lmoqchi emasmisiz? Ey, qaniydi o'g'lim. Bizni mamlakatda hamma narsa a'lo darajada. Faqatgina ayollar kurash tushishiga ruxsat berilmagan. Gurzeni senga olib keldim. Nima bo'ldi? Hech nima. Mashq qilyapman. Yaxshi. 101. Yaxshi. 103. Ilohim, pahlavon yigit bo'lgin. Bugun marhum dadang tushimga kiribdi o'g'lim. Yonida buvay ham bor, buvayni yonida esa. Buva? To'g'ri. Argagidek. Buvayni mo'ylovi uzun. Boshida salla. Ha? Belida. Belbog'. Ha, joy jannati bo'lsin. Buvang yengilmas. Botir edi. Menga nima dedi bilasanmi? Yo'q. Bu qanaqasi, kelin? Ha. Nahotki uyalmasang. Bu axir sharmandalik. Mashhur polvonning xotini bo'lsang. Mendek bahodirga kelmasan. Nahotki yolg'iz o'ligini polvon qila olmagan bo'lsang. Keyin mana bu gurzini Babloga berib qo'y deb aytdi. Agarda u bo'lmasa, men uni asro kechirmayman. Ha, seni ham tushinga kirib shunday deganmidi? Shunday ham bilaman dedi. Bu tushni 1000 marta ko'rib, 1000 marta aytgansiz. Nima? Bugun 1000-birinchi marta aytyapsiz ku axir. Iya. Agar buvam yana tushingizga kiradigan bo'lsa, unga aytib qo'ying. Men kurashchi bo'lmoqchi emasman. Nega? Hindistonning 1-chi raqamli oshpazi bo'laman. Hech bo'lmasa sal et ol, dadangga o'xsha. Ishtahasi karna edi. Bilaman, 1 kilo bodom, 1 kilo qaymoq, 5 kilo qovurma nohat, 20 ta non, duvaladek sariyoni ko'rdim demasdi. To'g'ri. Buni ham 1000 marta aytgansiz. Men ham qaytarib aytaman, polvon bo'lmayman. Va salom.
Ama öyle kur oğlum. Küçülü bu mesen. Boş ingi külfa çüşse kim senge yordam veredi? Bunun için badam emez bir kilo miye bolsa boldu. Şükür ki miyem var. Endi ko'p gapirmay orqamni sovlab qo'ying. Hecham da yosh bo'lamassan. O'zing eplab. Ertalab suhbatga boraman, iltimos soatni 6 ga to'g'rilab qo'ysangiz. Soatni keragi yo'q, o'zim uyg'otaman. Shundoq ham saharlab turaman. Yaxshiligimni bilarmiding, quloqsiz bola. Muzdakini suv, mazza, jonni rohati. Uzr xonim. Qamoqdan qochgan xavfli jinoyatchini izlayapmiz. Yo'qoling dedim sizga. Kechirasiz, ketdik. Bastakor Anu Malik. Ману, я скучала по тебе. Мерзавец! Как ты смеешь меня хватать? Ты нисколько не изменился. Зато изменилась я. Понял? Слишком много болтаешь. Думаешь, я буду по-прежнему терпеть твои выходки? Лили. А что ты можешь, кроме как терпеть? Что? Я могу? Да? Құлақ сөйлейін. Сіздер үзіреткен одам. Гәпірін, ханым. Оны топтыңгіз ма? Йо, ханым. Тез арада албатты топамыз. Сіз яқшысы ешік ва дерізелеріңізін япы отырын. Оп ма? Еттік. Лили, Лили, мені алдай олмайсан, негеке бехат севасан, шундаймы? Кана айт бола кол, сені севаман деп айт. Гапыр, бот зиада пиар кыртыю. Кауна, чоп кюхо, Лили. Қауна! Кім өзі ұмману? Біз бұны әлбәтті анықлашымыз керек. Банкны омарыш ва яны башқа көпіліп ағыр жинаятларын садыр етіп, 10 үйліге қамалген одам мү? Әгер өші болса, ұқалды хайалламай қолға алышымыз шарт. Әкс қалды, яны бір баланы башлашы анық. Оның суретлеріні көріп алейін. Қазан рахып пиафасы да. Қаренге. Базан мехманханы менеджері. Базан бизнесмен көрінішіда.
Bular politsiya protokollarida qayd etilganlari xolos. Nihoyatda ziyrak va hushyor bo'lishingiz kerak. Chunki kelasi safar qay qiyofada namoyon bo'lishini faqatgina Manuni o'zi biladi. Rejissyor Mahesh Bhatt. Kone. Kim o? Bebe! Ha? Nima gap? Tamam oldum. 8 da suhbat, soat 7 bo'pti. Kech qolayapman. Nima qildim endi? Ey, xudoyim, o'zing qolla. Suhbatga yetib borishim shart. Voy. Ana, riksha. Yo'q, taksi. Xudoga shukr, taksi ushladim. Endi ulgursam kerak. Kechirasiz. Bu meni taksiyim. Kechirasiz. Bu meni taksiyim. Yo'q. Men birinchi bo'lib o'tirdim. Demak, men ketaman. Men birinchi bo'lib chaqirdim. Demak, men ketaman. Bu meni taksiyim. Meniki. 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 Qarang. E'tiboringiz uchun bu sizlarning emas. Avvalo, meni taksiyim. Qani, ikkalangiz ham tushuning. Quloq soling, haydovchi. Yo'q, haydovchi. Men ketishim kerak, juda shoshib turibman. Vaqtda bo'lmasa ham xato bo'ladi. Shu yigit mendan keyin o'tirdi. Boshqa bunday imkoniyat bo'lmaydi. Debim, xafa bo'ladi. Uni yuziga qanday qarayman? Jim bo'ling. Jim bo'ling. Qayerga borasiz? Bandraga. Maritim mehmonxonasiga. To'ta. O'rgildim. Men ham o'rgildim. Qaranglar, bir yerga borar ekansiz-ku, muammo yo'q. Bir pasta olib borib qo'yaman. Uzr. Meni ismim Bablo Chaudhry. Birov so'radimi? Sizga aytayotganim yo'q. Suhbatga tayyorlanayapman. Men esa Karpal Singhman. Xursandman. Sizdan kim so'radi? Yaxshi yo'lga qarang. Alanglaydigan bo'lsangiz, janjal qiladigan bo'lsangiz, hoziroq mashinadan tushing. Menga halol bermang, mashq qilishim kerak. Xo'pmi? Sorry. Uzr. Men ismim Bablo Chaudhry. Panjobdikman. Ma'lumotim bakalavr. Yoshim 25 da. Mayli, 26 da. Uzr. Bundan tashqari bir yillik oshpazlik kursini ham tamomlaganman. Yaxshi panzandaman. Hamma ovqatlarni pishiraman. Hind, Yevropa, Xitoy taomlarini bilaman. Hammadan panjob taomlarini qoyillataman. Sidqidildan mehnat qilaman. Ertaga kech tilim bilmayman. Dam olish kuni ham kerak emas. Iltimos, meni ishga oling. Buncha yaxshi. Rostdanmi? Ko'rinishingizdan oshpazga o'xshamaysiz. Bebe ham shunday deydi. Sportchi yoki model bo'lishini kerak emas. Men buni nazarda tutmagandim. Nimani nazarda tutganingizni tushundim. Siz shunchaki men bilan tanishmoqchisiz. Yo'q. Ha. Modomiki so'z ochilgan ekan, mayli, ayta qolay. Meni ikki orzuim bor. Yo, uchta. Birinchi orzuim, yer yuzida hammadan zo'r oshpaz bo'lish. Shunaqami? Yaxshi. Ikkinchi orzuim. Xo'sh. Meni bebeyim. Kim? Ya'ni oyim. Ha. Oyim judayam baxtli bo'lsin. Ajoyib orzu. Uchinchi orzuim esa. Buni aytmayman. Ha? Nega? Aytavering. Yo'q, aytmayman. Ayta qoling. Yo'q. Ayta qol, do'stim. Uyalaman. Sizdan kim so'rayapti? Nega gapga qo'shilasiz? Bizga emas, yo'lga qarang. Mana, yetib keldik. Yetib keldik. Bizdan qancha? 190 rupiya 50 paysa. Qancha ekan? 190 rupiya 50 paysa. Yaxshi. Hozir hisoblaymiz. 190 rupiya 50 paysani 2 ga bo'lsak, 95 rupiya. 25 paysadan to'lashimiz kerak bo'ladi. Mayli, u qiz bola 20 paysa bera qolsin. Men ko'proq to'layman. Xulas kalom. Men sizga Karpalji. Karpalji.
Kalbalji, nima? Yo, men taksichiga pul to'lamoqchi edim, xolos. Hello. Omon bo'ling. Good morning. Xayrli tong. Kechirasiz. Men ismim Bablo Chaudhry. Suhbatga keldim. Marhamat, o'tiring. Rahmat. Uzr. Hozir olib qo'yaman. Mana, bo'ldi. Qo'yavering. Hech qisi yo'q. Marhamat, o'tiring. Xijolat bo'lmang. To'g'irlab qo'ydim. Good morning. Xayrli tong. Hi. Salom. Hi. Salom. Salom. Sorry. Uzr. Sonia Kapoor, ziyofatlar bo'yicha menejer. Uzr, xona. Ha. Hojat xona qayerda? Yo'lakdan chapda. Rahmat. Mr. Babu Chaudhry. Yes. Ha. Kiring. Tashakkur. Sorry. Kechirasiz. Uzr. Good morning. Xayrli tong. Good morning. Xayrli tong. Siz Sonia Kapoormisiz? Nima? Siz uyalmaysizmi? Pul to'lab qochib qopsiz. Men bo'lsam hayron bo'lib qidirib yuribman. Sizga pul bermoqchi edim. Mana 95 rupiy 30 paysa. Marhamat, oling. Bu nimasi? Pora. Yo, sir, pora emas. Qarzimni uzayapman. Meni bebim hech qachon qizlardan pul olma deydi. Bebe? Ha. Ravi, bir daqiqa. Senga shu yigit haqida aytayotgandim. Ha, kechirasiz. Taksiga o'tirsam? Uzr, ishingiz bitgan bo'lsa, bora qoling. Men suhbatga o'tishim kerak. Mr. Babu, bu katta menejerimiz, janob Lamba. Salom. Men esa sizni eshitishni istamayman. Pulingizni olib jo'nab qoling. Iltimos, xalal beryapsiz. Ammo men shoshmang. Bir daqiqa, qanaqasi bir daqiqa. O'zim tushuntiraman. Bablo-ji, hasir? Yes, bu ziyofatlar bo'yicha menejerimiz. Sonia Kapoor. Yura qoling. Uzr. Sizga hech qanday savol berib o'tirmayman. Nima? Chunki taksida? Bablo. Ha? Marhamat, o'tiring. Rahmat. Rahmat. Hammasini aytib berdingiz. Kechirasiz. Ha? Gap shundaki, kechirasiz. Men suhbatdan o'tayapman. Amaliyotga oid test qoldi, xolos. Oshxonaga borib bironta sharqonda taom tayyorlang. Ko'nglingiz nima tushaydi, xonim? Xitoycha taommi, yaponchami, kantoncha, panjobcha? Ma'zur tuting, menga qarang. Ha? Bablo-ji. Sonia-ji teatr emas, restoran menejeri. Bu taomlarni rostdan pishira olasizmi yoki taassurot uyg'otish uchun nomlarni yodlab olganmisiz? Ravi. Sonia-ji, tushuntirib bersam. Lambaji, e'tiboringiz uchun Kamina Xalqaro oshpazlik akademiyasining oltin medalini olishga muvaffaq bo'lganman. Rostdanmi? Albatta. Nahotki. Ha, xolos, ijozatingiz bilan ishga kirishsam. Hech qisi yo'q. Babu, tez orada bizda Yapon delegatsiyasi mehmon bo'ladi. Shunga borib, bironta yaponcha taom tayyorlang. Yaponcha? Ha, yaponcha. Qoidamizga ko'ra, sizga 20 daqiqa vaqt beriladi. Vaqt ketdi. 20 daqiqa? Kammi? Yo'q. Keragidan ortiq. 10 daqiqada tayyor qilaman. Ko'ramiz. Ko'ramiz.
vajiva, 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 धीरे धीरे प्यार की जो आग जल गई जितनी मस्ती दो दिलों में थी उबल गई इसका मजा चख तो लूं मैं जरा फिर कहूंगा मैं कि दाल गल गए धीरे धीरे प्यार की जो आग जल गई जितनी मस्ती दो दिलों में थी उबल गई और इसका मजा चख तो लूं मैं जरा फिर कहूंगा मैं कि दाल गल गई वाजिबा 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 वाबा वाजिबा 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 वाबा वा वाजिबा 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 वाबा तो यूं थी जिंदगी यहाँ बेनमक हो जैसे फीकी सब्जियां इश्क का अचार भी न बन सका हुस्न जब न लाया था ये चटनियां हाय तुम न थे तो यूं थी जिंदगी यहाँ बेनमक हो जैसे फीकी सब्जियां इश्क का आचार भी न बन सका हुस्न जब न लाया था ये चटनिया हुस्न जब न लाया था ये चटनिया हाय हाय इसका मजा चख तो लूं मैं जरा इसका मजा चख तो लूं मैं जरा फिर कहूंगा मैं कि दाल गल गए रे धीरे धीरे प्यार की जो आग जल गई जितनी मस्ती दो दिलों में थी उबल गई इसका मजा चख तो लूं मैं जरा फिर कहूंगा मैं कि दाल गल गई बाजी वाह बाजी वाह बाजी वाह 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 बाजी वाह बाजी वाह बाजी वाह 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 बाजी वाह बाजी वाह बाजी वाह बाजी वाह बाजी वाह बाजी वाह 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 इसलिए अकेले थे कड़वे थे कसीले थे करेले थे आज इतने स्वीट ऐसे नेक हो बर्थडे का जैसे कोई केक हो हो आज तक तुम इसलिए अकेले थे कड़वे थे कसीले थे करेले थे आज इतने स्वीट ऐसे नेक हो बर्थडे का जैसे कोई केक हो बर्थडे का जैसे कोई केक हो हाय हाय इसका मजा चख तो लूं मैं जरा इसका मजा चख तो लूं मैं जरा फिर कहूंगा मैं कि दाल गल गए और धीरे धीरे प्यार की जो आग जल गई जितनी मस्ती तो दिलों में थी उबल गई
इसी का मजा चख तो लूं मैं जरा फिर कहूंगा मैं के दाल गल गए वाजी वाह वाजी वाह वाजी वाह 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 वाजी वाह वाजी वाह वाजी वाह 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 वाजी वाह वाजी वाह वाजी वाह वाजी वाह वाजी वाह वाजी वाह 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 Hayırlı geç. Hali yemşerde misiniz? Ha. Sizle kütüye ben. Nege? Oyladım ki... Üzere. Oyladım ki... Ertalab ikimiz bir kekirgen edik. Ha. Eğer yana bir kekirsek yüde yakşı bolardı da. Kekiresiz. Fakat şunu etmekçi midiz? Yo, bugun emas. Yana bitta muhim gapim bor. Ochiq aytsam, agar ikkimiz birga ketsak, sizga minnatdorchilik bildirishimga imkon bo'lardi. Axir, menga katta yaxshilik qildingiz. Yo'q. Ishga o'z qobiliyatingiz tufayli olindingiz. Bilaman. Ammo minnatdorchilik bildirishni juda istayotgan bo'lsangiz, unda mayli. Yura qoling. Juda soz. Marhamat. Yaqinroq yuring. Xo'p, yaxshi. Zo'r zarba bo'z. Alo, kim bu? Gappa. Ovozimni unutdingmi? Otang gapiryapti, o'g'lim. Voy. Ha, kim ekan? O'zing gaplash. Bu Manu. Ha, Manu. Qalaysan? Tabriklayman. Chiqib oq bizga qo'ng'iroq qilishingni bilardim. Ha, mashallahku. Qamoqdan chiqqanimga xursandmisan? Qadirdon do'stingni unutib yubormadingmi? Nimalar deyapsan? Odam do'stini ham unutadimi? To'g'ri aytding. Qamoqqa ko'rgani kelmaganingiz ham yaxshi bo'ldi. Aks holda politsiyachilar sheriklarim kimligini bilib qolishardi. Shovqin solmanglar. Men ham do'stlikni qadrlayman. Tilimni tiydim. O'g'ri bo'lsam ham vijdonli o'g'riman. Harom pullarga halol ish boshlabsizlar deb eshitdim. Hurmatli odamga aylanibsanmi? Zamonga qarab o'zgarishga to'g'ri kelyapti. Ha ha ha. Qachon kelasan? Boraman. Sal kechroq. Ulushimni tayyorlab qo'y, xo'pmi? Shu kamiydi. Qayoqdan paydo bo'ldi? Qamoqdan qochdimi? Politsiyaga xabar beramiz. Yana qamoqqa tiqishadi uni. Yo'q, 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 yo'q. Dur qaytsang, ikkalangni ham otib tashlayman. Manu, senlarni ayping bilan qamoqqa tushdi o'shanda. Aslida o'lish kerak edi. Uni kim o'ldirish kerak edi? Menmi? Manuni ko'pdan taniyman. U nima xayolda, qachon, qay qiyofada paydo bo'ladi, buni hech kim bilmaydi. G'aflatda qolmaslik uchun dadil harakat qilmoq lozim. Toniga qo'ng'iroq qil. Zudlik bilan yigitlarini olib klubimizga kelsin. Xo'p. Manu ikkimizdan birimiz o'lishimiz kerak. Ammo meni kaftimda o'lim chizig'i ko'rinmaydi. Manu bu yerga o'z oyog'i bilan keladi-yu, jasadini olib chiqib ketishadi. Alo, Toni, gapga gapiryapti. Zudlik bilan klubga kel. Manuni gumdon qilish kerak. Vaqt bo'ldi, xonim. Thank you.
Oh,
मुझको है जाना, मुझको है जाना, तुम नहीं जाना, तुम नहीं जाना, सुन लो ऐ जाना, तुम नहीं जाना। Yo, qo'ying o'zingizni bosing. Yo. Men sizlar bilan olishgani kelmadim. Ulushimni bersangiz bo'ldi. Qadrdonlar, nahotki tanimadingiz, axir men do'stingiz Manu-man. Toni. O'ldir uni. Yo, shalaku, shoshmay tur. Qani olganim yo'q. Jo'na bu yerdan. Tezroq. O, qutulgadi. Hey. Ha? Bas qilaylik. Manu. Seni bilmadim-u. Ammo men bas qilmayman. Lili.
Sevgan yigitingni o'limini ko'rishni istamasang kerak. Ket. Tezroq. Senga aytgandim-ku, bu yerdan jo'na deb. Nega ketmading? Ket. Eshitdingmi? Tez jo'na. Narsa tayyor bo'ldimi? Yana bir tekshirib, menga hisobot ber. Xo'p, bo'ladi, xonim. 28 ga 15 ni qo'shamiz, keyin yana Ha? Salom. Sizni o'ylab turgandim, Bablu. Bir haftadan keyin keladigan yaponlar ertaga keladigan bo'lishibdi. Ertaga juda oxir kun bo'ladi. Ha. 60 kishiga tushlik tayyorlaymiz. Xo'p. Agar pishirgan ovqatlaringiz mehmonlarga yoqsa, ular 5 yil davomida mijozimiz bo'lishadi. Xavotir olmang. Ovqatlarim ularga albatta yoqadi. Shunga umid qilaman. Unutmang, mehmonxonamiz shonini himoya qilyapsiz. Suneji, sizning shoningiz meni shonim. Nimalarga qodirligimni ko'rasiz. Mayli, unda taomnomani yoz. Xo'p. Keyin menga ko'rsatasiz. Xo'p, Suneji, shoshmang, iltimos. Nima? Sonyaji, nonushta qilmagan bo'lsangiz kerak. Ataylab siz uchun tort pishirib kelgandim. Nima? Muncha yaxshi. Yana mazali ham tat ko'ring. Qo'llarim. Qo'y. Oling. Ya qo'ling. Ajoyib tort. Pazanda ekansiz. Barakalla. Rahmat. Ishim ko'p, keyin gaplashamiz. Tort uchun rahmat. Taomnomani unutmang. Xo'p. Ko'ramiz. Nima bo'ldi? Ey xudo, sig'ing baland-ku. Bolajonimga nima bo'ldi o'zi? Charchadim, bebe. Uyqum kelyapti. Nima? Ana, shunday bo'lishini bilgandim. Na sut ichasan, na bodom yeysan, na sariyoq. Oxiri voy bo'ladi-da. Gapimda emas. Ertaga Yapon delegatsiyasi keladi. 60 kishiga ovqat tayyorlayman. Shunga siqilib yuribsanmi hali? Buyog'ini mana menga qo'yib ber, o'g'lim. O'zim barini do'ndiraman. Nimalar deyapsiz? Xayolingizga ham keltirmang. Maxsus taom tayyorlash kerak, siz uddala olmaysiz. Nega ekan? Chunki siz nima yaponlarni oyisi bo'lmaydimi? Yo, bebe. Ona qo'li bilan tayyorlangan ovqat hammaga yoqadi. Bebe. Meni quchoqlang. Bola jonim. Jebolinat. O'zing qo'lla. Mas patero Ashok qo'l botar. Bir amallash kerak, yo'qsa tamom bo'laman. Ashok? Ashok? Ashok. Raju. Patel. Patani. Tavba. Qayoqqa daf bo'lishdi? Men ham hayronman. Nega birdan hamma yordamchiligingni dam oldilar, kelib qoldik-ku-na? Ha. Bablu. Mabodo ular bilan urush qolmadingmi? Yo'q, men hech qachon hech kim bilan urushmayman. Siz xavotir olmang, sir. Bugun tayyorlaydigan taomim mehmonxonamiz salnomasiga yozib qo'yiladi. Axir men Sonyajining shonini himoya qilaman. Yaxshi, ammo vaqting juda kam, Babluji. Mayli, ko'ramiz. Yaxshi, qovuramiz. Ana shunday, yaxshi. Buni aralashtiramiz. Endi buni. Arigato,
Yana bitta tuxum. Bablu? Bebe? O'g'lim. Juda katta oshxonaki. Buni o'zingni ishlayapsanmi? Nega keldingiz, oya? Nega unday deysan? Nega qilsiz? Nega buni o'zing ishlayapsan? Yordamchilar ketib qochdi. Nega? Dam olishga chiqishdi. Voy, tavba qildim. Shuni qilsam bo'larkanmi? Sen qo'rqma, o'g'lim. O'zim yordam beraman. Qani menga ber. Ber qo'y. Yo, bebe, tegmang. Iltimos qilaman. O'zim pishiraman. Umrimda ovqat pishiryapmanmi? Aytib tursang bo'ldi-da. Yaponcha ovqatman. Ovqat tashlayman. Boring, boring. Sen uchun qayg'uryapman-da, o'g'lim. Chiqing bu yerdan. Yordam bermoqchiman axir. Chiqing. Yordam bermasang nima qildi? Bo'ldi, jim. Keling, keting. Boring. Kapkirimni bering. Uyga boring dedim. Nega bu yerga keladi? Asabim buzilgani qoldi. Bablu? Vaqtimni oldi. Hammasi tayyormi? Albatta. Tayyor. Unda chiqib zalni bezay qolaman. Mayli. Ko'rinish chakimas. Sonyaji, sizni ham ko'rinishingiz zo'r. Qo'ysangizchi. Bablu? Bablu? Hey, o'g'lim. Qayerga chiqib ketdikin? Iya. Voy, ovqatlar tayyor-ku. Tatib ko'ray-chi. Sharmanda bo'lmasin yana. Tuz solishni unutganmi? Nima balo? Shu ham ovqat bo'ldimi? Bunisi nordan bo'lib ketibdi. Sirkaga bo'ktirganmi deyman? Na tuzi, na murchi bor buni. Ko'ngilni ozdiradi. Yo'q, buni hech kim yemaydi. Hozir hammasini to'g'rilayman. Qarangchi, hammasi joyidami? Sizga yoqdimi? Ha, Sonyaji, judayam chiroyli. Xuddi o'zingizga o'xshab. Shunaqa deng. Unda lambajiga ayting, mehmonlarni chaqiraversin. Xotirjam bo'ling, hammasi tayyor. Shuncha ovqatni bir o'zingiz tayyorladingizmi? Iya, bu nima qiliq? Tavba. Bebe, bebe. Uyga jo'natgandim-ku. Nega bu yerdasiz? Xotirjam bo'l, o'g'lim. Nima qilyapsiz? Hammasini o'zim to'g'rilab qo'ydim. Nima? Hammasini. Nima qildingiz? Bopladim. Ovqatlarga tuz va murch sepib qo'ydim. Yaponlar achiq yeyishmaydi, axir bu Panjob taom emas-ku. Qanaqa taom bo'lishidan qat'i nazar, ovqat mazali bo'lishi kerak. Sen avval nima qilib qo'ydingiz? Tamom bo'ldim. Tamom bo'ldim. Endi meni ishdan bo'shatishadi. Bo'shatishadi. Nega ekan? Keting. Aksincha. Uyga boring. Minnatdorchilik bildiraman, keting bebe. Gapimni eshit. Ketasizmi yo'qmi? Ziravar sal. Qo'ying buni, qo'ying. Ablu, nima qilyapsan? Bu nima qilganing? Ortimdan. Ketdik. Ey! Shoshmang! To'xtang! To'xtas. O'n. Bo'la qolinglar. Tezroq, chaqqonroq, chaqqonroq. Bu yoqqa. Ha, yaxshi. Bablu? Nima gap? Sonyaji, sizga aytadigan zarur gapim bor. Shoshmay turing, hozir yaponlar kelib qolishadi. O'shalar haqida aytmoqchi edim-da. Xo'p, gapiring. Sonyaji, men tayyorlagan ovqatlar xo'sh, yaponcha emas. Yapon taomlarini bilardingiz-ku. Ular panjobchaga aylandi. Nega panjobchaga aylanadi? Chunki oyim panjoblik. Oyingizni yapon taomlariga nima aloqasi bor? U panjobcha taomlarga aloqador. Yaponiyaga borganmi? Yo'q, Panjobdan kelgan. Oyingiz yaponiyalik, ovqat panjobcha. Yo'q, oyim panjoblik, ovqat esa yaponcha. Hozir tushuntiraman. Men tayyorlagan yaponcha ovqatlar. Xo'sh, ularga panjob ziravorlari qo'shilgan. Nima? Ha. Welcome. Yo'q, kelibsiz. Marhamat, tamom bo'ldim. Rasmo bo'ldim. Aye, keringlar. Marhamat. Xush kelibsizlar.
Babu. Meni o'ldirdingiz oya. Endi ishdan haydashadi. Men nima qildim? Bas, jim bo'ling, gapirmang. Nega bu yerga keldingiz? Kim chaqirdi? Nuqul kulfat olib kelasiz. Men a? Yo'q, men. Nega tushunishni xohlamaysiz axir? Endi yosh bola emasman. Hay, nodon. Bola qancha katta bo'lmasin, onasi uchun doim yosh bola bo'lib qolaveradi. Ammo, xo'p, mayli. Yordam berishimni istamasang, ketganim bo'lsin, ammo esingda tursin. Bundan buyon bebe menga yordam bering demagin, eshitdingmi? Bebe! Oshpazni chaqiring. Eshitdingmi? Oshpazni so'rashyapti, oshpazni. Bor, chaqir. Endi nima bo'ladi? Bablu! Nima qilyapsiz? O'lishga tayyorlanyapman. Alvido. Keyin o'lasiz. Avval mehmonlarning yoniga kirib, hammasiga men aybdorman deb ayting. Yo'q, kirmayman. Yaponlar meni urishadi. Shunga arziysiz. Yo'q. Yuring. Kechiring. Yuring dedim. Bormayman. Jazoingizni olishingiz kerak. Yo'q. Bormayman. Yuring dedim sizga. Yuring. Yo'q. Sonyaji. Sonyaji, gapimni eshiting. Men qulingiz bo'lay. Yursizchi. Xizmatingizni qilay. Nima desangiz roziman. Faqat, faqat. So'kyapti. So'kyapti. Labay. Bo'ldim. Babu, uni aytishicha, tayyorlagan ovqatingiz hammaga yoqqanmish. Rahmat, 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 katta rahmat, rahmat. Nega daraxtga chiqdingiz? Hayronman. Xo'p, hozir bir daqiqa. Hech qisi yo'q, hammasi joyida. Marhamat. Yaramas daraxt. Manu qidirilmoqda. Mukofot 100 ming rupiy. Alo? Alo, kim bu? Maruti? Ha, gapir. Inspektor Sohib, Manu bir qiz bilan sohilda sayr qilib yuribdi. Aniqmi? Ha, albatta. O'z ko'zim bilan ko'rdim. Xo'p, juda yaxshi. Sonyaji, men sizga bilaman. Menga aytadigan gapingiz bor. Qani, gapiring. Aytayman. Ha, ayta qoling. Yaxshi. Sonyaji, meni bir orzuyim bor. Qanday? Orzuyim bir sohib jamol qizga uylanish. Sizga o'xshagan qizga. Xo'sh-xo'sh. Nikoh kechasida u kelin libosida uyalib o'tiradi. Men sekin-asta unga yaqinlashaman. Keyinchi? Men uni yopinchig'ini ko'taraman. Keyinchi? Keyin esa. Xo'sh. Shu qo'llarim bilan davom eting. Unga shirinlik yediraman. Shirinlik de? Ha. Shirinlik. Yaqinroq keling. Mana. Rahmat. Bablu. Ha. Nega avvalroq ko'rishmagan ekanmiz? Tentak voy. Demak to'y bo'ladi. Kakataya khovali ek ladki. Ek hi baat par bigadti hai.
ککتھیاں والی ایک لڑکی ایک ہی بات پر بگڑتی ہے تم مجھے کیوں نہیں ملے پہلے روز کہہ کر مجھ سے لڑتی ہے ککتھئی آنکھوں والی ایک لڑکی ایک ہی بات پر بگڑتی ہے تم مجھے کیوں نہیں ملے پہلے روز کہہ کر مجھ سے لڑتی ہے ککتھئی آنکھوں والی ایک لڑکی Ammo qizning ismini aytmading. Aytaman. Faqat keyin. Nega keyin? Hozir ayt. Yo'q. Iltimos. So'rama. Aytasan. Okay. Mayli. Qizning ismi Manu. Yo'q, u qiz bolaning ismi emas. Biz ular kim? Hozir so'rayman. Salom. Politsiya bu yerda nima qilyapti? Biron vazir kelarganmi? Yo'q, xavfli jinoyatchi. Labay. Uzuri. Qaysi jinoyatchi? Manu. Kim u Manu? Sen. Ne? Qimirlama. Yerni yotlar. Yot. Nega xir? Quloq soling. Iltimos. Otaman. Yo yo yo. To'xtang. Shoshmang. Endi oting. Pablo. Manu. Oxirgi marta so'rayapman. Qamoqdan qochishingga kim yordam berdi? Gapir.
Inspektor sohib, umrimda qamoq ko'rmaganman. Qanaqasiga qamoqdan qochaman? Men Manu emasman, ishoning. Yaramas! Bizni ahmoq qilmoqchimisan? Hoziroq javob ber. Qachondan buyon mana bu Lili xonim senga yordam berib keladi? Xo'sh. Lili? Ha, Lili. Lilimisan? Yo'q. Sen gapirmay tur. Men ismim Lili Bili emas. Sonya Kapurman. Men ham bezorim Manu emasman. Yaxshi, bu Lili emas. Yo'q. Sen Manu emassan. Yo'q. Balki men ham inspektor Takur emasdirman. Ehtimol. Hozir seni. Bas qiling, janob inspektor. O'zingizni bunday tutishga qanday jur'at qilyapsiz? Hamma narsaning ham chegarasi bor. Vakolatingiz doirasida muomala qiling. To'g'ri. Ustingizdan Ichki ishlar vazirligiga, bosh vazirga arz qilaman. Ha. Nega qarab turibsiz? Qo'ng'iroq qiling. 20, 20, 20, 20. Mehmonxona bosh menejeri janob Lambani so'rang. Men ziyofatlar bo'yicha menejer, bu esa bu odaman. Bosh oshpazim. Qani bu yoqqa kel. Qoyil. Mehmonxonada yashirinishni kim senga maslahat berdi, Manu? Aytdim-ku, Manu emasman. Yaxshi. Sen Manu emas, Babulusan. Buni tasdiqlaydigan odam bormi? Ha, bebe! Bebe? Oyim. Oyisini chaqiring. Hozir o'zim qo'ng'iroq qilaman. Yaxshi o'ylabsan. Hada, hozir oyim bu yerga kelib menga yordam beradi. Yo'q, sir. Oyimga qo'ng'iroq qila olmayman. Nega? Yo'q, Sonya, oyimni chaqira olmayman. Sir, buni hech ham iloji yo'q. Oyim bu yerga kelsa, undan yordam so'rashimga to'g'ri keladi. Men esa oyimdan yordam so'ra olmayman. Unga yordamingiz kerak emas deb qo'yganman. Nima qilsangiz qiling, roziman, ammo oyimni chaqirmayman. Ana! Ayir qo'liga tushding, Manu. Agar rostdan oyisi bo'lganida, uni chaqirgan bo'lardi. Xonim, bosh vazirni chaqirasizmi? Yolg'onchi. Firibgar. Kimligingni bilganimda seni o'zim politsiyaga topshirgan bo'lardim. Sonya, o'zingni bos. Qancha gapirdim senga? Juda ishonuvchisan-da. Tuzoqqa tushib o'tiribsan-a? Mr. Lamba? Ha. Siz haqingizda bilaman. Ha, inspektor sohib, bu Sonya Kapur. Ziyofatlar bo'yicha menejerimiz. Yaxshi, bizda ko'pdan beri ishlaydi. Bu esa... Osh, Bablumi yoki Manumi? Bunisini bilmayman, inspektor sohib. Uni shaxsini tasdiqlab kafil bo'lolmayman. Faqat Sonyani bilaman, xolos. Unda olib ketavering bu xonimni. Ismi nima edi? Nima edi? Sonya. Sonyani. Tashakkur. Janob menejer, men Babluman. Quloq soling. Sen qolasan. Rahm qiling. Urasizlarmi? Yo'q. Urmaysizlarmi? Yo'q. Rahmat. Bebe! Meni o'g'lim politsiyada? Politsiyachilar jinni bo'lganmi? Nimani? Shaxsini tasdiqlash kerak. Hozir borib shunaqangi tasdiqlab qo'yayki, onadan tug'ilganlarga pushaymon bo'lishsin. Kimsiz o'zi? Menmi? Babluni oyisi bo'laman. Oyisi ekanligingizni qanday tasdiqlaysiz? Voy, mishqarinay. O'zing onangni bolasi ekanligini tasdiqlay olasanmi? Mana isboti. Yo'q. Yo'q, yaqinlashmang. U xavfli jinoyatchi. Onasi ekaningiz isbotlanmagan. Bebe, ular Bablo ekanligiga ishonishmayapti. O'zingiz ayting. U meni o'g'lim Bablo. Xudo haq, qasam ichib aytaman. Mana, bolaligida tushgan suratlarni ko'r. Men ham ko'ray. Juda shirin bola bo'lgansan. Bu o'tgan yilgi suratlarimiz. Ziyoratga borganimizda tushganmiz. Yaxshilab ko'rib olinglar. Juda chiroyli tushgansiz. Ana, inspektorni kishantirding. Charmanda qilding. Ay, qani, o'g'limni qo'yib yuborchi tezroq. Ming bor uzr. Xatolik bo'lsa bizdan. Baraka top. Komissar bo'lib ketgin, iloyim. Aytganingiz kelsin. Bebe, quchoqlang. Voy jonim. Rahmat, janob inspektor. Tentak. Akkor. Bir, ikki, uch, to'rt. Ikkilanmay kesay chort. Manu ko'st kan zamon.
دشمن تاب مز هیچ آمان گپا کم؟ زلی میخانیک من گر میخمان چه خرگم بدی؟ یک یک عزیزم سیندن باشقی کم نیم میخمان قلردم خوشتک جلمه کم او؟ تلویزر نو تزاش که استا گلده یوغه بوله اگر سیندن باشقی هیچ کمم یوغ بو دنیاده یلغان چه؟ رشت کلیفسم مه؟ یخشه اونده گلیب کور خوب جده ساخن کم من اوزه خوب کورش کنچه اوی سین گلیشین بونچه قیم بولده ایک کندن بیره تلویزر کرالمی اوترب من اشلرین تاینی یو اوزه سین حرام خورلرنه بلگنین ادملرنه بلونه شلش فقط شنگی ریسلر حرام خور بیتده منم از نمه؟ حالی منگی گپ قیدر یسم مه؟ تیز اشینگنی قلده یک حال دندق چنگ کلیش کلی ما ای دلینگنی تی منو سوراق قلیش که خنده حدی سغده یرماز چون بلسن سر منو تندیمو؟ قدردان دوستین بوله من ینده جواب بیر کم حرام خور میم یا سین گپا منو پلیسیه گه تاپشرگن سین ایمس مو ینده پولرمگه عشقلی گتبسن ایتکنچه تلویزر کورشنه یاک درستن که با؟ یاک یاک حاضر عجایب تماشه بولده تماشه نه؟ اوزم کورسته من یاک کلای راق جایلشه بطره بال ازاق میخش کرال میسن که آخر چونگین اینه در رو تنیال مدین کل یک را بطره بال تلویزر کورسن کنه که کل اقال که آقا اینه که یاک کل بیر یا کل منو کل کل منو سلام منو پولارم گه خوب وقت شغل قلدیم یا کل تلویزر کور کل یک راق یک راق کورن یبتم یا کورن ما یبتم یعنا یک راق کل یند خلی منو کچر منو خوب سینه کچرایم کچرش ممکن ما ها جناب کمیسر منی دوستم قدردان آغام هلاک بولده بونگه سبب اوتا خفلی جنایتچه آزادلی که چکارم یبار لگن نگه خوی یبار دینگلر؟ نمه او خرنداش اینگز ما؟ اساسی سبب بولگن اوچین اونو خوی یبار دیگ اون از گلده بر دست صورت کرسده او منو ایماز بابلو یکلگی نسبات لبرده او بابلو او بابلو ایماز منو بلرن الگب احمق قلب گتده من اونو بلمفسیز اون اوچه که چکن فریبگر خلو در همه ایش گلده سر اونو آنسنه صورتلرنی کردم 100 روپیگه اونه که آنالردن اشتسنه یالش ممکن البوم توله صورت تیارلتسه بولده بابلو من اونو ساخته اسم نردن بره ای من اوزن قنشه پلال دیم تنال بیکارگه تخمت خلیفسیز من خلال پلیسیه چی من بونه کمیسر ساخب خم تستقلی دلد گپرسیل چی پاچه؟ بویر مختمه تکو جناب شولاکو جناب پیندره منو سیزلردین قدردان دوستینگیز بولگن شنده ایماس ما؟ ها او اوترینگلر مرخمت کمیسر ساخب بکشیدن سورین منو بزنی کنگراخمز یاردمیده قولگالینگن ها شنگو چی ازینگز گچکنه کنده جنبولین
ularni himoya qilish bizning burchimiz. Bularga ziyon zahmat yetmasdan avval Manuni qo'lga olishimiz kerak, tushundingizmi? Mayli, istasangiz ketavering. Ammo ketsangiz, ovqat yemayman. Yuvinmayman ham. Keyin duch kelgan qizga uylanib olaman. Singlim? Nima? Menga turmushga chiqing. Nima? Telba. Raj? Mayli. Ko'rasiz. Nega o'zingcha mig'irlab turibsan? Bebe, ketmang. Kulfat ustiga kulfat yog'layapti. Senga qasd qilganlar borga o'xshaydi. Ibodat qilib kelsam, hammasi yaxshi bo'ladi. Lekin bebe, ketsangiz yana bir o'zim qolib ketaman-ku. Voy o'g'lim, nega tushunmaysan? Jondan aziz bolajonimni tashlab ketarmidim? Yo'q, ey. Unda nega ketyapsiz? Senga biron yaramasdi ko'zi tekkan. Ziyoratga borsam, falokating arib ko'rmaganday bo'lib ketasan. Tezda qaytaman, o'g'lim. Yig'lama. Bablu. Yo'q. Bablu. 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 Nima? Meni quchoqla. Ay, o'zimni erga doyim. Bablu. Eshitilmayapti. Bablu. Telefonim buzuq. Sonyaman. Adashib tushibsiz. Voy, qolyam mendan xafamisan? Yo'q, ey, nega xafa bo'lay? Axir men Bablu emasman. Men haligi Manuman, jinoyatchi, qotilman. Bo'ldi, bas qil. Ha, aybdorman. Iltimos, meni kechir. Endi ayt, qachon ko'rishamiz? Yo'q, seni ko'rishni istamayman. Men rad javobini eshitishga odatlanmaganman. Soat 4 da Talk Hill restoranida uchrashamiz. Xo'pmi? Yopishib olganingizcha. Kelasanmi? Yo'q, kelmayman. Kelmayman, kelmayman, kelmayman. Bilaman. Albatta kelasan. एक शरारत होने को है एक कयामत होने को है होश हमारे खोने को है हमको मोहब्बत होने को है लालाए लाए लाए लालाए लालाए लाए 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 एक शरारत होने को है एक कयामत होने को है होश हमारे खोने को है हमको मोहब्बत होने को है लालाए लाए लाए लालाए लालाए लाए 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 चलते हैं गाते गाते सोचा न जाते जाते जाएंगे दोनों हम कहां आंखों में हलके हलके सपने हैं झलके कल के सब इश्क के हैं ये निशान ओ तुम अब ये मानो या न मानो मेरी जान लालाए लाए लाए लालाए लालाए लाए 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 एक शरारत होने को है एक कयामत होने को है होश हमारे खोने को है हमको मोहब्बत होने को है लालाए लाए लाए लालाए लालाए लाए
La lay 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 la lay la lay lay. La lay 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 la lay la lay lay. शरारत होने को है एक कयामत होने को है होश हमारे खोने को है हम तो मुखापत होने को है ला लाए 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 ला लाए ला लाए लाए ला लाए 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 ला लाए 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 ला लाए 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 ला लाए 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 ला लाए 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 ला लाए ला लाए लाए la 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 Siz yanglishdingiz. Matbuotga arz qilaman. Times of India, Indian Express, Hindustan Times, Asian Expressga yozaman. Bu ishingiz uchun javob berasiz. Bilib qo'ying. Buni ko'rdingmi? Ko'rib qo'y. Qayoqdan paydo bo'lib qoldi u qiyofadoshim? Qiziq. Har holda bundan foydalanib qolish kerak. Negaki uni o'limi? Meni hayotim demak. Hey! Sen qayoqqa? Shu yerda qol. Men tezda qaytaman. Mr. Kindra. Thank Rahmat. You. Ofati jon qiz ekan. Do'stimizni omadi bordi. Thank you.
Seni ko'rganimdan xursandman. Qualana? Avre radio. Manu, Manu? Yo'q, bunday bo'lishi mumkin emas. Uni qamoqqa chiqib qo'yganman. Bu Manuni ishi, janob inspektor. Ishonchim komil. Tindirani o'ldirgan o'sha. Tindirani Manu o'ldirgan bo'lsa, unda qamoqda o'tirgan kim? Qiyofadosh. Qiyofadosh? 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 Ha, qiyofadosh. Bu bir emas. Bir-biriga o'xshash ikkita odam. Tavba, hayratdan yoqa ushlaysan, ha? Ikki tomchi suvdek. Ammo ulardan qay biri ashaddiy jinoyatchi Manu? Bunisi faqat xudoga ayon. Endi Bavluni nima qilamiz, pochcha? Bu yer mahkama. Siz uchun komissar sohibman. Xo'p. Xo'sh, guvohnoma tayyorlab Bavluga beramiz. Xo'p, agar u yana qo'lga tushadigan bo'lsa, kim haqiqiy Manu, kim qiyofadosh ekani darrov ma'lum bo'ladi. Imzo chekayman? Ha, quloq sol o'g'lim. Bu seni guvohnomang. Ha. Doim yoningda olib yur. Manu ikkingizni mana shu guvohnoma ajratib turadi. Agar politsiya hibsga oladigan bo'lsa, shuni ko'rsatsang bas, darrov qo'yib yuborishadi. Tushundingmi? Chinarli. Zor. Mil gaya, humko ID card mil gaya, humko ID card mil gaya. Guvohnoma oldim. Bosh og'rita qutildim. Bebe kepti. Surpriz kepti. Pinhona, xufyona, huzuringa keldim men. Oshib toshib, juda shoshib, shabbodaday yeldim men. Ko'zlarimda nam mani. Sog'ingan onam qani. Hozir chopib chiqadi. Quchog'iga oladi. Bebe, qayerdasiz? Bebe? Bebe? Chekyapsizmi? Unda, men kimman? Qara. Siz, men kimman? Yo, Bablu. Tush ko'rayotganing yo'q. Men Manuman. Sen esa Bablusan. To'g'ri. Sen meni qiyofadoshimsan. Demak, siz ekansiz-da o'sha Manu. Siz deb qancha ko'ngilsizlik bo'lganini bilasizmi? Ikki marta qamoqqa tiqishdi. Meni siz deb o'ylashganda. Keyin Sonya ham u yaxshi ko'rgan qizim. Qancha xafa bo'lib yurdi.
Baxtimga mana hozir yaxshiyamki politsiya menga mana bu guvohnomani berdi. Endi bu mashmasha qaytarilmaydi. Nega menga tilingizni ko'rsatyapsiz? Mazah qilyapsizmi? Menga qarang, mehmon do'stlikka zid bo'lsa ham aytishga majburman. Uyimdan chiqing. Agar sizni men bilan birga ko'rib qolsa, oxiri voy bo'lishi aniq. Shuning uchun do'stlaringizni oling-da bu yerdan tezroq keting. Iltimos, keta qoling. O'z ixtiyorim bilan kelaman. Va faqat o'z ixtiyorim bilan ketaman. Qasos va qonundan. Yo'q, Zita Vegita. Yo'q, yetar. Qani, guvohnomani berchi. Yo'q, uni sizga bera olmayman. Ko'p gapirmay bu yoqqa cho'z. Yo'q, bermayman. Bebe, shunday derdi. Uyinga kelgan dushman ham mehmon. Uni ranjitib bo'lmaydi. Aks holda men ham urardim. Shunaqami? Qani kuchingni ko'rsat. Bo'l. Manu, janob Manu, guvohnomani ola qoling. Marhamat. Shu hujjat sizga. Faqat meni qo'yib yuboring. Balandlikdan qo'rqaman. Bu qanaqasi? Bablu. Manu. Bablu. Manu. Yo, Bablu. Manu. Endi men Bablu bo'lib yashayman. Sen esa Manuni o'limini topasan. Agar politsiya o'ldirmasa, o'zim o'ldiraman. Birgina muammo. Dushmanlarimdan qasos olib, pullarimni qaytarib olish kerak. Mayli. Qoyil, janob Manu, siz meni guvohnomam bilan yashay olmaysiz. Bir kunmas bir kun politsiya kimligingizni bilib qoladi. Negaki, bu guvohnomaga meni barmog'im bosilgan. Sizni barmoq izingiz meni barmoq izimdan farq qiladi. Ana shunaqa. Shunaqa. Ha. To'g'ri aytding. Qada? Seni g'irt tentak deyishgandi. Unchalik emas ekansan. Qiyofalarimiz bir xil, ammo barmoq izlarimiz har xil. Nailoch, farqni yo'qotamiz. Qanday qilib? Yaxshi, ammo men nima qilyapsiz? Yo'q, kuydirmang. Yo'q. Unday qilmang. Voy dod, bebe. Qamoqdan qochgan Manu bedarak. Politsiyada halovat yo'q. Men hech tushunolmayapman. Qanday qilib? Sonya. Tinchlan, Sonya. Sonya. O'ylashimcha, Manu va Bablu bir odam. Mehmonxonamizga ishga kirishidan maqsad politsiyadan yashirinish. Ravi, buncha badgumonsan. Bablu ovqat pishirishdan boshqa ishni bilmaydi. Qanday qilib odam o'ldirsin? Shunaqa odamlar ham bo'ladi. Uni beg'ubor ko'zlariga boqmagansan-da. Ko'zlari? Uning ko'zlari. Muhabbatga limmolim. Oshpazimni ko'zlariga qarab nima qilaman? Ammo sen o'sha ko'zlariga keragidan ortiq tikilgan ko'rinasan. Nima demoqchiligini bilaman. Bahslashishga xohishim ham, vaqtim ham yo'q, ketdim. Qayoqqa, Sonya? Bablun uyiga. Nima? Bablun uyiga? Sonya! Eshikni och, bu men Sonyaman. Yo'q.
Баблу. Ешин ор. Биламан уйдасан. Бу оша, яхши кўрган қизингми? Оч, Баблу. Ешимча чиройли қизмиш. Чаққарди. Кўрамиз. Олиб кетинг. Агар ешин очмаса, ҳозир ойнани синдираман. Қанча күттірдің мені? Қалием аразин тарқамады ма? Қой сен че енді? Оф, ұзыр. Кечіра қол мені. Оу, қойыл. Кәйфетін яман бұсайым. Көрінішін жүді зор. Эй! Болды да енді, Баблу. Қаны? Чехрейін оч. Бітті күлчі. Ана енді өзіңге келдің. Сен оп кеткен келдім. Қаяққа? Мехман қона кеді. Ишін қолып кетті күн. Mehmon xonani qo'y. Shu yer ham bo'laveradi. Баблу? Баблу, Баблу qo'y iltimos. Ishga borishimiz kerak. Bas qil. Yura qol. Ketdik. 1 minut. To'xta, shoshma, Sonya. Yana nima? Uyni qulflash kerak. Tez bo'l. Салам, ханым. Салам, Анита. Бұйыртмалар ма? Рахмат. Салам. Салам, Баблу. Яхша, түшінарли. Джонадан, бұнча яхшысан. Баблу, түш. Түш, дедім. Анита. Узыр, Анита. Ичкерге кірамыз. Майлы. Білесам ма, Баблу? Бүгін жүді... Башқа чесан. Қаттан ош ма, Баблу? Бас қалым. Джоным. Нима қилияпсан, Баблу? Келиши билан менга учрашсин, хопми? А. Келдилерми? Ландовер. Ўзингни ким деб ўйлаяпсан? Нима, сенга иш ўйинчоқми? Сония, ҳаддингдан ошиб кетибсан. Нега менга бақирияпсан? Ҳозир боплаб адабингни. Lat yemadingizmi? Qoch. Uzr, uzr. Gap shu. Ishlasang, odamdek ishla. Bo'lmasa hoziroq daft bo'l. O'zingni bos, Rabi. Bechora anavi manuni deb ko'p aziyat chekdi. Endi yaxshi ishlashga harakat qiladi. To'g'rimi, Баблу? Ishon. Mayli, Sonya. Sen iltimosing uchun kechiraman. Aks holda. Uzr. Choy opke. Yur, Sonya, gap bor. Xullas. Choy. Ziraging chiroyli ekan. Juda yarashibdi. A, mayli, aytmoqchi edimki, senga mana shu choy tanditdi. Yaxna choy ichasizmi? Yo'q, qaynoq. Tentak. Bizda yaxna choy ichilmaydi. Bilaguzigin. Баблу, bu nima qilganing? Shakar me'yoridami? Sabr ko'rsamni to'ldirding. Hozir o'ldiraman. Ravi, iltimos. Sonya, aqlini kiritib qo'yish kerak buni. Qanday jur'at etding? Itvacha, tilingizni tiying. Hozir bir tushursam, derazadan uchib chiqib ketasan. Tushundingmi? Qani bo'l. Hoziroq tiz cho'kib kechirim so'ra.
Bablu, bu nima qilganing? Ravi tush. Qanday tushman? Bablu, yeta. Bas qil. Hozirroq qo'y va. Stop. Qonamda mushlashga qanday haddi chiqdi? O'zingni tutishni bilmaysan. Zo'ravon. Sonya. Kechir, Sonya. Lambajiga meni urmang deb aytdim, lekin u quloq solmadi. Oxiri bardoshim tugab, men ham urib yubordim. Shu xolos. Hali seni. Hozir ura qoling. Bas qil, Bablu. Ravi, sen ket. Ket. Sonya bo'lmaganda ta'ziringni berib qo'yardim. Bilaman, bilaman. Ravi, iltimos, keta qolgin. Hali ko'rishamiz. Bor. Shoshmay tur. Senga nima bo'ldi o'zi? Avval bunday emasding-ku? Juda o'zgarib qopsan. Yutqazding. Yo, sen yutqazding. Yo'q, g'irram o'ylading. Voy, men senga aytyapman, g'irram o'ylading. Tushunyapsanmi? Sen g'irram o'ylading, men emas. Adam qilsin. Yana o'ynaymizmi? Qo'ychi. Bo'ldi. Bebe. Bebe. Qayerdasiz, bebe? Bebe. Qachon kelasiz? Bebe. Aytgandim-ku senga, bolajonim. Ko'proq ovqat yeyishing kerak deb. Otangdek baquvvat bo'lasan derdim. Bu yaramazlarni ta'zirini berarding. Uyimizga bostirib kirib, seni xo'rlashga jur'at etisholmasdi. Xavotir olmang, bebe. Yig'lamang. Men munosib o'g'il bo'laman. La'natim, Manu sizni yig'latdi. Ko'rasiz. Bu qilmishi uchun albatta javob beradi. U Bablu bo'la olgan ekan. Nega endi men ham Manu bo'lolmay. O'z usuli bilan javob qaytaraman unga. Poyingizga tiz cho'kib, kechirim so'raydi hali. Shunga majbur qilaman. Va'da beraman. Faqat yig'lamang. Ko'p yasha, o'g'lim. Sen uchun hamisha duo qilaman. Yaramaslar. Nima qilyapsizlar? Uxlab yotibsizlarmi? Nima qilaylik? Bablu qani? Ichkarida qanayapti? Ahmoqlar. Boringlar, uni uyg'otinglar. Tez. Bablu! Ha, chaqir uni. Oh, biyaqiga. U yo'q, boss. Agar kechgacha Babluni topolmasalaring,
Bu holda ikki o'yinni ham kuning bitadi. Bor jona. Jona. Bablo! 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 Ha, chaqir. Yo'lda Manuni tanishlar uchun qolmasin deb ishlab. Yaxshi ham shu paltoni kiyib oldim, bo'lmasa darrov tanib qolishardi. Sonia. Sonia. Qayerdasan? Maritim mehmonxonasi. Anita, Anita. Sonia jini chaqir. Kim so'rayapti? Men Manu, yo, Babluman. Bablu? Sonia. Bir daqiqa. Hop. Manu. Menmi? Men gaplashayapman. Tezroq. Gaplashayapman deyapman-ku, ket. Mashinaga chiq. Bor. Bo'la qol. Ha, men ham shuni aytaman. Sonya. Sonya. Nega tushunmaysan? Bunday qilish yaramaydi. Qanday xatning sig'di? Kim siz o'zi? Bablu shu yerda. Uni hozirgina o'z ko'zim bilan ko'rdim. Yo'q, Anita, u Bablu emas. Men Babluman. Har kuni seni shirin ko'chalar bilan siylardim. Yana bezovta qiladigan bo'lsangiz, politsiyaga arz qilaman. Tentak. Alo. Alo. Manu. Manu. Gapirayotgan kim? Lili. Lili? Qaysi Lili? Anita bilan gapirayotgan. Anita? Qaysi Anita? Menejer. Lilidan kechib Anitaga ko'ngil qo'ysanda. Yo'q, Lili, men qayerdan gapiryapsan o'zi? Yoningda turibman, Manu. Yonimda? Bas qil, Manu. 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 Lili. Ha, Lili. Chakkimasan, Lili. Bu yerda nima qilyapsan? Menmi? Senga qo'ng'iroq qilyapman. Juda ham ko'rgim keldi. Manu, atrof to'la politsiya. Ha, shunga berkindim-da. Ketdik tezroq. Qayoqqa? Bo'la qolinglar. Nima qilyapsan? Hech narsa ko'rmay qolinglar. Iltimos qo'yvar. Hozir yiqilib tushaman. Qo'yvar. Qo'yvar. Bu qanday zamon bo'ldi? Bemasa kinolar yoshlarimizni buzyapti. Chinese, Japanese, Peking. Manu, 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 yur. Mana hozir ketyapman. Muammo yo'q. Ey xudo, axir bu. Senga nima bo'ldi, Manu? Oh, Manu, menga nima bo'pti? Nima bo'pti menga? Hech nima bo'lmadi. 10 yil qamoqda yotib, hech nima bo'lmagan. Endi nima bo'lardi? Hammasi joyida. A'lo darajada. Hey! Kimsizlar? Bizni kechir, Manu. Ha, kechir, Manu. Babluni hech qayerdan topa olmadik. Qidirmagan joyimiz qolmadi. Nima? Oyog'imni ushla. Bizga yana bir marta imkon ber. Ha, iltimos, Manu. Yosh bolalarim bor, rahming kelsin. Meni esa qari onam. Oyog'imni qo'yvaring. Bilasizlar-ku. Manu hech qachon hech kimni kechirmaydi. To'g'rimi, Lili? Xato qildingizmi? Albatta jazosini olasiz. Xo'sh, tayyorlaning. Mana oling. Nima bu? Qancha o'q bor? Bilmadim, janob. Unda nega berasan? Ushla. Hamma ham xato qiladi. Sen ham, sen ham, xato men ham. Bablo qochgan bo'lsa qochgandir. Qaytaga yaxshi. Boshimizga bitgan balo bo'lardi.
O'sha dardisardan qutilganimizga shukr. Siqilmanglar. Sizlar ham ketinglar. Jonanglar. Aytgancha, meni nomimdan o'yinga salom aytib qo'y. Xo'pmi? Sen esa mana bu shokoladni bolalaringga olib bor. Xo'p, xayr. Sen Manu Massan. Faqat hech kimga aytmanglar. Sen farishtasan. Mayli yigitlar. Boringlar. Bora qolinglar. Sizlar ham boringlar. Ketinglar. Jonanglar. Xayr. Sonya. Bunday hislatlaring borligini bilmasdim. Yana ham yaxshi ko'rib ketyapman. गुस्से कपड़े नहीं तुम पर कोई दौरा या कोई दौरी ओ डार्लिंग मेरी बात को तुम समझो ना बाहों में हमें तुम ले लो हूँ पास तुम्हारे जब हम बाहों में हमें तुम ले लो हूँ पास तुम्हारे जब हम तुम हमको बोलो थैंक यू हम तुमको बोले वेलकम ओ डार्लिंग ऐसा होगा तुम ही कहो लड़ना झगड़ना झगड़ के अतड़ना छोड़ो छोड़ो इन बातों को इनसे होगा क्या Thank you.
और मैरिज का हो फंक्शन हम दोनों की हो मैरिज और मैरिज का हो फंक्शन चेहरे के बल्ब जलते हो दिल का दिल से कनेक्शन ओ डार्लिंग मेरी बात को तुम समझो मैं घर से जब भी जाऊं तुम कहो मुझे गुड बाय मैं घर से जब भी जाऊं तुम कहो मुझे गुड बाय मैं लौट के जब घर आऊं तुम बोलो डार्लिंग हाय ओ डार्लिंग ऐसा होगा तुम भी कहो ना आओ डार्लिंग हम दोनों अब घुल मिल के रहेंगे तुम हमें गुड कहना हम तुमको वेरी गुड कहेंगे लड़ना झगड़ते अकड़ना छोड़ो छोड़ो इन बातों को इनसे होगा क्या yig'layapsan? Manu! Nima? Nima qilyapsan? Men mashinadan tushyapman. Qayoqqa ketyapsan? Manu o'z ixtiyori bilan kelib, o'z ixtiyori bilan ketadi. Lili! Lili! Hafta oldi. Qayoqda? Chor tarafda. Ko'z quloq bo'l. 20 yildan so'ng u dunyoda uchrashamiz. Alvido. Hello. Salom. Va nihoyat. Sevgim qayg'uli yakun topdi. Yig'lama, hammasi yaxshi bo'ladi. Opa, bunday azob chekkandan ko'ra uni uchratmaganim yaxshi edi. U yaramas. Ustimdan kuldi. Siqilma. Yo'l bering, assalom. Bo'sha. Ablah. Nima qilyapsiz? Sonya, men sen o'ylayotgan odam emasman, ishon. Yo'qol. Men boshqaman. Yo'qol dedim. Yaqin Sonya. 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 Yana bir marta ismimni iflos tilingga olsang, o'ldiraman. Kimni tili iflos? Menimi? Ha. Men Bablu mana har. Seni Babluing. Yolg'onchisan. Nima? Men yolg'onchimanmi? Men emas. Senga sut kelib yurgan ana bu Manu yolg'onchi. U meni qiyofadoshim. Yetar. Bas. Qancha aldash mumkin axir? Sonya. Sonya. Meni qiynama. Menga ishon. Yo'q. O'zingni sodda beg'ubor qilib ko'rsatma. Bir bor aldanganim ham yetar. Yo'q. Iltimos ko'zlarimga qara. Yo'q. Ko'zlarimga boq. Nahotki bu ko'zlar aldashga qodir bo'lsa. Bas, yetar. Jo'na bu yerdan. Kim bo'lishingdan qat'iy nazar, Bablumi, Manumi, ket. Ko'rgani ko'zim yo'q seni. O'tirib so'rayman, ket. Mayli. Ket desang, ketaveraman. Ammo kechdan avval bir gap aytmoqchiman. Men hech qanaqangi Manu emasman. Men Bablu Chaudriyman. Yoshim 25 da. Xo'p, yaxshi, 26 da. Meni 3 ta orzuyim bor. Birinchi orzuyim. Meni bebiyim, ya'ni oyim juda ham baxtli bo'lsin. Ikkinchi orzuyim. Yer yuzida hammadan zo'r oshpaz bo'lish. Ha. Uchinchi orzuim esa. Sonyana. Sonya Kapurni. Behad sevish. Buncha yaxshi. Va u bilan
turmush qurish. Buncha yoqimtoy yigit. Ha, sen aytgandek yomonga o'xshamaydi. Kechira qol uni. Yo'q, yo'q, yo'q. Hop, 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 yaxshi so'rayman, mayli. Toki Manu emas, Bablo ekanligimni isbotlamagunimcha sen bilan ko'rishmaymiz. Bablo? Nega sen bilan avvalroq ko'rishmadik? Kechirdingmi? Lilli! Lilli? Mashina. Mashina? Pullar, Dalil, ketishim kerak. Qayoqqa? Albatta qaytaman. Seni sevaman. Sizni ham yaxshi ko'raman. Rahmat. Rahmat. Xayr. Xayr. Tezroq qayt. Yes. Monster. Bablo? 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 Chiqa qol, Bablo. Chiqmasang o'ldiraman. Bablo? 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 Tentak. Shunchalik ham ichadim odam. O'z-o'zing bilan gaplashyapsanmi? Kim? Kim? Onang bo'laman. Maslikdan onangni ham taniy olmay qoldingman. Tuqqan oyingman, onangman, uyatsiz. Bir hafta yo'q bo'lganimga shunchalik quyushqondan chiqib ketdingmi? Mana senga, darrov aqlingni kiritib qo'yaman seni. Men ziyoratga borib buni haqqiga duo qilsam, u bu yoqda ayshini ishlab qilib yursa. Bo'ldi, bo'ldi. Bundan ko'ra o'lganing yaxshi. Nodon, ahmoq. Ko'rnamak. Ichishni kimdan o'rganding, yaramas? Meni tanimay qoldingmi hali? Suyukli bebeying bo'laman. इंजन गरम हो गया है हम देख लें इंजन ओह प्लीज आउच याशा लिली बोर इशनी बितर मैं बुलार के खराब तुरमा याशा बाबलू कोचिप्ता अबलाख केचके माउदान असालिक शे कुतल अलमेता Шолако, енді сені навбатин. Just take the heat of me, I'm burning. Just take the heat of me, I'm burning. Е, Ману, ке, ке. Өліміңіні іздеп келдің ма? Қаны кел, кел ақал. Қолыңы көтер, сатқан. Meni politsiyaga sotgan sen eding-a? Ko'ramiz. Endi holing ne kecharkin? Voy. Sole. Yaramas. Chalako. Abba. Get bir yerdan. Ket holingni ko'tar. Manu! Manu! Ot! Alo? Yo'q, u gaplasha olmaydi, cho'milyapti. Manu! Manu! Manu, ehtiyot bo'l! Manu, pastga qarab ot! Manu, pastga ot!
Hey! Shalako! Sudan chiq! Yo'qsa o'ldirasam! Istamasang chiqma! Meni pullarim! Xudo bersa bir varakayga berarkanda! Tegma! Bular meni pullarim! Tegma! Hey! Jim bo'l, yaramas! Mano! Lili, sumka qani? Senda edi! Yo, senda! Yo, senda! Shalako, sumkang bormi? O'chir! O'zing o'chir! Bir ilojini qilaman! Hozir! O'ldiraman! Shalako. Shalako. Seni kutgandim. Bilardim. Pullarimni olib qochish bilan kifoyalanmay, o'ldirmoqchi bo'lishingni. Nima yaratyapsan? Joningdan to'ygan bo'lmasang, yaxshilikcha pullarimni qaytar. Yana qanaqa pullar? Jinni bo'ldingmi? Yo xotiring chetaqmi? Bosh, endi esladingmi? 10 daqiqa avval ana bu qiz bilan kelib, hamma pullarimni olib ketding-ku. Yana nimani so'rab kelding? Qanaqa pullar? O'zingni jinnilikka solma. Pullarim qana? Gapir, yo'qsa o'lasan. Gapir. Gapir. Nega kulasan? Pogel, boplabdi. Senday odamni chuchuribdi-ya. Kim? O'sha ablah kim? Kim meni chuchurdi? Lapashang, ovsar, landavur bablu. Manu va Shalakoni boplab laqillatib ketdi. Uni olqishlab qo'yaylik. Olqishlab qo'yaylik. Yaramas! O'ylab ko'r. Agar pullaringni olgan bo'lsam, seni tirik qo'yib ketishim mumkinmi? Kaftinga o'lim chizig'ini chizib ketgan bo'lar edim. Qoyil! Endi biz boymiz. Bir dunyo pulimiz bor. Nima qilyapsan? Hali bu ishing uchun ko'p pushaymon bo'lasan. Seni tirik qo'ymayman. Bablo! कब मैंने ये सोचा था कब मैंने ये जाना था तुम
इतने बदल जाओगे, तुम इतना मुझे चाहोगे, तुम इतना प्यार करोगे, तुम यूं इकरार करोगे, मेरे महबूब मेरे सनम, शुक्रिया मेहरबानी करम, मेरे महबूब मेरे सनम, शुक्रिया मेहरबानी करम। कब मैंने ये सोचा था, कब मैंने ये जाना था, तुम इतने बदल जाओगे, तुम इतना मुझे चाहोगे, तुम इतना प्यार करोगे, तुम यूं इकरार करोगे, मेरे महबूब मेरे सनम, शुक्रिया मेहरबानी करम, मेरे महबूब मेरे सनम, शुक्रिया मेहरबानी करम। पहले तो नहीं छाई थी जुल्फों की घटाएं, पहले तो नहीं महकी थी आंचल की हवाएं, पहले तो नहीं आती थी तुमको ये अदाएं, आज कितने हसी है सितम, शुक्रिया मेहरबानी करम, मेरे महबूब मेरे सनम, शुक्रिया मेहरबानी करम। Мен баблу емес. Ману ман. Чим тур ярамас, йоқса от ташлайман. Та, мен бу ёрдан бораман. Қана мен ортимдан, Лили, жакетимни авал. Йур. Ҳамма ортимдан юрсан. Юринглар. Хоп, болади, бос. Уни қўйиб юбормангда. Хоп. Лили жоним, жакетимни бер.
Geldi mi Bablu? Jim bor. Men Bablu emasman. Bablu sensan. Hey! Jim tur dedim. Bosga do'q qila ko'rma. Qaraylar. U ablaqni aytishi, u manu men Bablu emishman. Men Bablu? Mayli. Ko'ramiz. Bablu. Ey, uni mahkam ushlanglar, joydan jilmasin. Qalib shaymon bo'lasan. Endi uni tinting, yaxshilab qarang. Cho'ntaklarini tekshiring, pastki cho'ntagini ham. Are fenglay. Ya kaber. Ye, politsiya bergan guvohnomada aniq yozib qo'yilgan. Sen Bablu Chaudhrisan. Agar men Bablu bo'lsam, hujjat menda bo'lardi, to'g'rimi? Lekin hujjat kimdan chiqdi? Bundan. Hey, demak, u kim? Bablu. Va men kimman? Manu. Qaytaring, bu kim? Bablu. Menchi? Manu. Buni qara. Lili. Bu landovurlar tanishmayapti. Ammo sen meni taniding, to'g'rimi? Seni Manuingman. U Bablu. Men Bablumishman. Qo'y senchi. Lili, men Manuman. Gapirishga qo'y. Manuman, Manu. Ha. Manu? Ha, seni Manuing. Bos Manu. Lili. Yaxshi aktyor ekansan. Ha? Yasha. La'nat nusxa. Nusxa? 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 Lili, ortimdan qaytar. Nusxa? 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 Yetar. Endi bu nusxani olib keting. Xo'p bo'ladi. Uni ko'zdan naroqqa yo'qoting. Daf bo'ldi. Ey, bekor qilyapsan. Bu qilmishing uchun javob berasan. Endi holing ne kechadi, Manu? Bablu. Qayt, qorangni ko'rsatma. Agar yana bir marta kelsang, tirik qo'ymaymiz. Uqdingmi? Yaramas. Juda haddan oshding, Bablu. Qoningga tashna qilding. Meni Bablu qilib qo'yganingga pushaymon bo'lasan hali. Onam haqqi. Qasam ichaman. Oyi. Kayfing tarqadimi? Hali ham maska o'xshaysan. Kun bo'yi ko'chada edib yuribsan. Nechun oying esingga tushib qoldi? Bebe. Kecha sizni xafa qilib qo'ydim. O'g'lingizni kechiring. Voy, onang dushmanlarini ham kechiradi. Sen suyukli o'g'limsan-ku, bolajonim. Bebe, sizga yangi kiyim bosh olib keldim. Darrov kiyining, ketamiz. Menga sotib oldingmi? Bebe, agarda siz orzuyim ushalishini istasangiz, men bilan birga borasiz. Albatta boraman, o'g'lim. Ammo qayoqqa? Qiz ko'rgani. Qiz?
Tez orada keliningiz bo'ladigan qiz. Rostdanmi? Ha. Bebe oyini olib kelmasang, sen bilan gaplashmayman deyapti. Nega gaplashmas ekan? Albatta gaplashadi. Hozir uni oldiga boramiz. Bir pas kutib tur meni. Manu, sen yutqazding, men g'olib chiqdim. Alo? Manu gapiryapti. Hamma narsamga ega bo'lding. Odamlarim xizmatingni qilishyapti. Hatto sevgan qizim seni deyapti. Ammo hech qisi yo'q. Axir seni bebeying. Men bilan. Yo'q. Agar hozirroq pullarni olib, Doks ko'chasi birinchi uyga yetib kelmasang, suyukli bebeying. Nimta bo'ladi. Yo'q. Yo'q, Manu. Bo'laqa ketdik, o'g'lim. Eshitdingmi? Bebeyimning ovozini? Bo'laqa sen-chi? Bebe. Bo'sha. I love you too. Men ham seni sevaman. Manu, quloq sol. Iltimos. Bebeyimni qo'yib yubor. Eshityapsanmi? Mashinani to'xtat. Ketdik, o'g'lim. Bablu? Bablu! Bo'l, ortidan hayda. Alo, Manu! Demak, Bablu ekansan-da. Ha. Manu nima dedi senga? U aytdiki, meni bebeyim, oyim uni qo'lida ekan. Faqat bir narsani so'ramoqchiman. Meni jonim kerak bo'lsa, bebeyga azob berishni nima hojati bor? Meni dushman bilyapsiz-a? Sizlarga nima yomonlik qildim o'zi? Manu deb qabul qilganingizdan foydalanib qoldim, xolos. Istasam, hozir seni garovga olib, bebega almashishim mumkin. Ammo, onam shunday deb uqtirgan. Mard erkak ayolni izzat qilish kerak. Kechir. To'xtat. Tez jo'na. Yo, toba, meni qay go'rga boshlab kelding? Hey, Bablu, yosh qiz shunday uyda yashashi mumkinmi? Yo'q, mumkin emas. Unda nega? U shu yerga keladi. Ha, shunaqa degin? Ha, mayli. Ana, keldi. Ana u, to'xtat. Hozir ko'radi mendan. Bablu! Qayoqqa g'oyib bo'lding? Seni ikki kundan beri qidiraman. Siqilib ketdim. Yerdayam, ko'kdayam yo'qsan. Bu qanaqasi? Yarim tunda o'rmondan qora mushukni axtarib topsa bo'ladiki, seni topib bo'lmaydi. Mushuk? Ha! Tentak! Kelinim o'qimishli ekan. Iboralarni topib gapiryapti-ya. Bebe! Voy, ming bor uzr, onajon. Umringdan baraka top. Nima? Bu Bablu ekanini qayoqdan bilasan? O'zing o'ylab ko'r. Oyisi bilan birga-ku. Senga yana qanaqa dalil kerak? Hozir isbotlab beraman. Yur.
onajon, tanishing. Bu bosh menejerimiz janob Lamba bo'ladi. Ha, yaxshi. Ravi, bo'l. Ta'zim qil. Bo'la qol. Bo'la qol. Ko'p yasha, ko'p yasha, o'g'lim. Men ketdim. Hayotingni bir umrga tark etaman. Baxtli bo'l. Lamba, Ravi. Ha? Sino? Menga qara. Thank you so much. Rahmat, aka. Sen men uchun yetar. Bas. Boshqa gapirma. Aka? Ha? Bye bye. Xayr, aka. Qo'ya ber, Sonya. Akamish. Manu? Tezroq, yigitlar, tezroq. Rejamni eshitinglar. Sen chapdan kirasan. Sen esa o'ngdan. Chapdanmi? Yo'q, o'ngdan. Savollar bormi? Yo'q, unda olg'a. Bir savol. Xo'sh, sen qayerdan kirasan? Manu bugun tepadan tushadi. Men chapdanmi? Yo'q, o'ngdan. Yaxshi bo'lsin. Adashtirib yubormanglar. Ziyrak turing, hushyor bo'ling. Yaramas babulni topishingiz bilan uni darhol qo'lga olinglar. Xo'pmi? Topa olmasam-chi? Yaxshilab qidiringlar. Tushunarli. Jo'nanglar. Manu. Bebe. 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 Qayotasiz. Bebe. Bablo. Bablo. Pullarni olib keldingmi? Ha, mana. Juda soz. Onda qopni bu yoqqa uzat. Yo'q. Avval bebe qayerdaligini ayt. Bebeing bo'lajak kelini bilan miriqib gaplashyapti. Kelini? Ana. Bu yoqqa qara. Bebe, qanday taomlarni bilasan? Ovqat pishirishni umuman bilmayman. Bablo oshpaz-ku? Menga buni nima keragi bor? Sonya, bebe. Ey, avval pulni ber. Xo'p, mana, hozir. Bola qol. Mana, ol. Bola qol. Qoyil. O'ta ketgan nodon ekansan, Bablo. Endi hammasi qo'limda. Pullar. Sevgiling Sonya va bebe ham. Nima demoqchisan? Aytmoqchimanki, miltig'im yaxshi otadi. Bu o'q ko'ksingni teshadi. Bablo o'ladi. Manu esa hayot gashtini suradi. Sen o'rningga uylanishga ham roziman. Yolg'onchi. Bunga yo'l qo'ya olmayman. Bebe. Bebe. Sonya. Sonya. Bebe. To'yimda chiroyli bilaguzuk, katta-katta ziraklar taqqandim. Ey, oyi. Sonya. Kelinim bo'lasan, ha? O'zim o'rgilay. Yetar. Bas qil. Bebe. Sonya. Bebe. Bebe. Azgina nihoyat qo'limga tushding. Yo'q. Bablo. Endi ot. Nima qilyapsanlar, ahmoqlar?
این دو خطلال میسن من بابو ایماس من اومن انا او بابو بابو بو انا بیبی سونیا آچ که گیبت اوشلنگلر تز را خوب بولده بابلو بابلو احتیاط بول اغلم ارخان اوزرب گیت سنما بولده قانه قانه منو کردرب توپی انا او انا Hey, tez roq ushlang buni. Hey, Manu! Sen qurshovdasan. Ahmoq bo'lib qochishga urinma. Qarmoqdagi baliqdek osilib yotibman. Ahmoq bo'lib bo'ldim. Sonya, pastga tushinglar. Bablu, o'g'lim, hozir qulab tushadi. Ravi, politsiyachilar otishmasin. Ehtiyot bo'l, o'g'lim. Tentak, bu Manu emas, Bablu. Menga qarang. U Manu yoki Bablu ekanini aniqlash meni emas, sizning ishingiz. Uzr so'rang. Nima? Ha, uzr. Bebe. Sonya. Ya? Sonya. Bebe. Men bu yerdaman-ku, ular Manuga yordam berishyaptimi? Endi nima qildim? Yana ozroq tortinglar. Guvohnomasini so'rash kerak edi. Tentak! Arqonda osilib yotgan odamdan hujjat so'ra bo'ladimi? Qo'lingni ber. Ikkalasini ham qo'lga olish kerak. O'shanda kim ekanini aniqlaymiz. To'g'rimi? Bu oson ish emas, Mr. Lamba. Chiqqa o'g'lim. Yaxshi. Bobo, azizim, ahvoling qalay? Belanib yurasan. Bilat yemadingmi? Ahvolingga bir qara. Cho'chqidan farqi yo'q. Bo'ldi, qilinglar. Uyalmaysanmi? Bo'ldi. A? Menga qara. Manu! Ha, bu yerda ekan. Manu, Bablu. Ey xudoyim! Yaramas. Babluga tashlanishga qanday xat yozdi? Hozir adabiyni berib qo'yamiz. Bas qiling, quloq soling menga. Bo'ldi, urmang. Sonya, bebe, bebe, bas qiling dedim. Tanimayapsizmi? O'g'lingiz mana axir. Men Babluman. Manu anovi, nega meni urasizlar? Jinni. Bola jonim, Babluyim. Kechir, iltimos. Hali bizni laqillatganmiding. Hallanati yolg'onchi. Yolg'onchigina emasman. Mendagi ablah bu dunyoda topilmaydi. Tinchlaning, tinchlaning. Nimalarga qodirligim? Yetti uxlab tushlaringga kirmagan. Ayt. Niyating nima? Hey. Matlab niyatim kunda kirishan. Hozir sen pastga. Politsiyachilar yoniga tushasan. Nima? Men bilan birga. Va ularga. Manu menman. Deb aytasan. Men? Ha, yo'qsa mana bu sohib jamol qayliging va mana bu kampir onang ko'ping. Meni qo'limda. O'lim topishadi. Tushundingmi? Qoyil Manu. O'g'ri bo'lsang ham lavzingda turarsan deb o'ylagandim. Senga ishonib katta xato qilgan ekanman. Unutdingmi? Va'daga ko'ra pullaringni olganingdan keyin bebeyim va Sonyamni qo'yib yuborishing kerak edi. Yo'q. Shunaqa deganmidim. Mayli. Unda ularni olib ketaver. Ey Manu, agar o'lishni istamasang, ularni qo'yib yubor. Bebe, Sonyani olib qoching. Yo'q. Nega qo'yib yuborar ekanman? Bu ikkisi men bilan birga ketadi. Ey, tilingni tiyib tur. Yo'qsa nariga dunyoga ravona bo'lasan. Mayli. Istasang ot. Manu o'limdan
qochadiganlardan emas. Ot! Yettigacha sanayman. Agar shundan keyin ham ayollarni qo'yib yubormasang, kunim bitdi, deyaver. Sonya, bebe, qochinglar. Yo'q. Qochaman deb o'ylama. Chor atrof politsiya qurshovida. O'yining tugadi, Manu. Bir. Qoch, Sonya. Bebe, qoching. Ikki. Uch. Iltimos, kech bo'lmay qochinglar. Bablu. O'tinaman, oya. To'rt. Yo'q, Bablu, yo'q. Sonya. Besh. Qochinglar. Bu nima? Aldabdi, yaramas. Aldabdi. Olti. Qochinglar. Bablu. Xudo qaqir, qochinglar. Yetdi. Ey, to'xta. Bablu. Qimirlama. Bablu. Pullarim qani? Pullar? Ular menda yo'q. Senga berganman. Yo'q. Meni aldating. Qoptagi pul emas. Rediskiya va baqlajonlar ekan. Yana pavidor ham pullar qani? Bundan chiqdi, tuzgan rejam ish berdi-da. Bulan, nima demoqchisan? Aytmoqchimanki, janob Manu. Bebe, yuring. Sen ham yur, Sonya. Sizlarga ajoyib tomosha ko'rsataman. Ey, Manu! Umringda o'g'rini qaroqchi urdi degan iborani eshitganmisan? Mana. Qarang, bebe. Bu shudsiz nodon o'g'lingizni ishi. Yo, bolajonim. Hammadan aqllisan. Seni sevaman. Qahramonim. Qoyil. Ahir qo'lga tushdingmi? Hali yo'q. O'tach! Yo'q, yo'q, bas qiling. Bu qanaqasi, inspektor? Ustingizdan matbuotga, ichki ishlar vazirligiga. Yo'q, shaxsan janob vazirni o'ziga arz qilaman. Nima qilaylik? Boshqa iloji yo'q. Voy, Bablu, bolajonim. Ajratib ko'ring, xonim. Hey, nega qarab turibsiz? Nega uni otmayapsiz? Qay biri Manu ekanini kim ayta oladi? Kim? Men Babluman. Yo'q, men Bablu. Men Bablu. Yo'q, Bablu menman. Men. Men Babluman. Yo'q, men Babluman. Men Babluman. U emas, men Babluman. Men Bablu menman. To'xtang. Kim ayta oladi emish? Mana men aytaman. Men onaman. Qay biri bolamligini faqat men aytishim mumkin. Qo'limdan ushlang. O'g'lim Babluni tomirlarida pahlavon otasining qoni oqyapti. Shu sabab u aslo ojiz bo'lishi mumkin emas. Qay biri meni o'z tarafiga tortib olsa, oq sutim haqqi o'sha o'g'lim bo'ladi. Ota o'g'il ekaningni isbotla, kuchingni ko'rsat. E xudo. Babluni qo'lla. Oh, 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 oh.
Oh, qo'lim. Voy. Voy, qo'lim. Bolam. Babu. Voy, jonim. Ushlang uni, tezroq. Hibsga olinding. Nodon ekansan. Bu Manu axir. Meni o'g'lim Bablu ana. Bablu, azizim, jarohatlanmadingmi? Yo'q, Sonya. Jondan aziz o'g'lim mana shu. Farzand o'z onasini jonini og'ritishi mumkinmidi? Bablu, bolajonim. Bas, yetar. To'xtating, to'xtating. Bu tomoshani to'xtating. Agar bir qadam yaqinlashsangiz, uni otib o'ldiraman. Hey, inspektor, hammang tez shok, tez shok. Tez shokinglar. O'tiringlar. Hammang tez shok. Harakat. Tez shok. Oyimni qo'yib yubor manu. Yo'q, Bablu, yaqinlashma. Dushmaning men, meni o'ldirman u. Yo'q, Bablu. Mana o'zim yoningga boryapman. Yo'q, Bablu. Oyimni qo'yib yubor. Yo'q, Bablu. Men bilan olish. Yaqinlashma. Meni ot, Bablu. Bablu, Bablu. Bablu. O'g'lim. Bablu, Bablu. Bolajonim, tirikmisan? O'g'ilginam. Kechir meni, Manu. Shuncha yil yoningda bo'lib, senga o'xshab ketibman. Bablu ko'zlarimni ochdi. Aqlimni kiritdi. Bu dunyoga Manular kerak emas ekan. Shuni tushunib yetdim. Кечір, Ману. Кечір мені. Кечір. Кечір. shukriya meherbani karam mere mehboob mere sanam shukriya meherbani karam kab maine ye socha tha film yoshlar teleradio kanalida o'zbek tiliga o'girildi.